Assalomu alaykum, hurmatli YouTube a'zolari. Bizda 12 ot kuchidan 17 ot kuchigacha Zubr motobloklarimiz bor. Universal motobloklarimizdan 7 ot kuchidan 17 ot kuchigacha motobloklarimiz bor. Va ularga har xil turdagi zapchaslarimiz mavjud. Aylama pluglarimiz bor, friza pichoqlarimiz bor. Va yana benzinpila, ruchnoy kasilkalarga fuskachlarimiz bor. Narx-navolar arzongina, hamyonbop, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Pastdagi chiqazib qo'yamiz nomerlarimizni. Bemalol narx-navolar haqida ma'lumot olib, xarid qilishlaringiz mumkin.